Poytaxtımız uchqun davomida kichik yoshdagi bolalarni tarbiyalash va ta'lim berishga bag'ishlangan 2-chi Butunjahon konferensiyasiga mezbonlik qildi. Maktabgacha ta'lim mavzuidagi dolzarb muhokamalarda 150 dan ortiq davlatdan 1,5 ming nafarga yaqin vakillar ishtirok etdi va unda sohadagi hamkorlikni kengaytirish yuzasidan muhim tashabbuslar ilgari surildi. Nufuzli anjuman yakunida Toshkent deklaratsiyasi qabul qilindi. O'zbekiston raisligida o'tkazilgan mazkur 2-chi Butunjahon konferensiyasi 1,5 ming nafardan ziyod delegatlarni bir davrada jamladi. 20 dan ortiq sessiyada yuzlab masalalar ko'rib chiqilib, o'nlab dolzarb mavzular bo'yicha aniq yo'nalishlar belgilandi. Bugungi global o'zgarishlar sharoitida hamda pandemiya davrida hammadan ham ko'proq kichik yoshdagi bolalar ta'lim tarbiyasi zarar ko'rganligini hisobga oladigan bo'lsak, yuzaga kelgan muammolarni hal etishni kechiktirib bo'lmaydi. Buning uchun hamkorlik kerak. Toshkentdagi forum aynan mana shu sharoitni yuzaga keltirdi. Konferensiya ta'lim sohasidagi global masalalarni muhokama qilish uchun muhim maydon bo'ldi. O'ylaymanki, bo'lib o'tgan muzokaralar davomida aytilgan islohotlar va uni amaliyotga joriy qilish bo'yicha olib borilgan ishlar butun dunyoda qo'llaniladi. Men imkon markazida bo'ldim, ko'plab ta'sirli uchrashuvlar bo'ldi. Bolalarning samimiy tabassumlari, shifokorlar va o'qituvchilarning mashaqqatli mehnati hamda bolalar va o'qituvchilar o'rtasida mehrli munosabatdan mamnunman. Ushbu markazda imkoniyati cheklangan bolalar uchun ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik va e'tiborning amaliy misoliga guvoh bo'ldim. Forum jahondagi barcha mamlakatlar uchun katta imkoniyatlarni ochadi. Eng muhimi esa kichik yoshdagi bolalarning ta'lim tarbiyasida ahamiyatga ega. Aynan ushbu rivojlanish maqsadlarining 3-4 bandlari farovonlik va sifatli ta'limga qaratilgan. Ushbu bandlar ijrosida esa mazkur anjuman barcha imkoniyatlarni yaratdi. O'zbekistonni bu muhim tadbirga yuqori saviyadagi mezbonlik bilan qutlayman. Mamlakatning tanlanishi tasodifiy emas. Aynan O'zbekistonda sifatli ta'lim davlat siyosatining ustuvor yo'nalishi sanaladi. Shuningdek, bu yerda maktabgacha ta'lim inklyuziv lik ta'limda innovatsion usullarni qo'llash takomillashtirilmoqda. Ularni yanada rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilmoqda. Xalqaro konferensiyada ko'rilgan 4 asosiy masalalardan biri bu inklyuziv ta'limni rivojlantirish, zamonaviy yondashuv, sifat va farovonlikdir. Dunyosi va ko'ngli birkan bo'lgan imkoniyati cheklangan bolalarga olamni kamalak rangida ko'rsatish uchun 4 yil oldin imkon markazlar konsepsiyasi ustida ish boshlangandi. Bu kun orzu qilingan natijalarga erishilmoqda. Bu yerdagi ta'lim, tarbiya va davolanish jarayonlari hammasi bepul. Bunday ijtimoiy yordam to'liq davlat tomonidan amalga oshiriladi. Imkon bu imkoniyati cheklangan bolalarning normal hayot kechirish uchun najotdir. Mazkur loyiha va uning samaralari xalqaro konferensiyada ishtirokchilar hukmiga havola qilindi. Bugun sizga murojaat qilar ekanman. Fursatdan foydalanib, imkoniyati cheklangan bolalarni qo'llab-quvvatlash va tarbiyalash shunchaki ehtiyoj emasligiga butun dunyo e'tiborini qaratmoqchiman. Bu masala oddiy holga aylanishi lozim. Alohida e'tiborga muhtoj bolalar ta'lim olishga haqlidir. Bolajonlarga yorqin kelajak yaratish maqsadida ta'lim va reabilitatsiyani birlashtirdik. Har bir yutuq ortida ahil jamoaning katta mehnati yotibdi. Ularning barchasi mutlaqo bepul. Bunday yordam olish huquqi davlat tomonidan ta'minlanadi. Xalqaro ekspertlar, delegatlar O'zbekistonda nogironligi bo'lgan bolalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasidagi amaliy natijalar bilan tanishish maqsadida imkon markazlarida bo'lib, reabilitatsiya jarayonlari bilan tanishishdi. Вчера посетил детский реабилитационный центр Имкон. Был впечатлен. Имкон реабилитация марказида болдым. Мен шу кадар хурсантман ки, мустақил давлатлар хамдослиги мамлекетлари орасида Ўзбекистон биринчилардан бўлиб бу каби марказлар фаолиятини жорий қилди. Демак, мустақил давлатлар хамдослиги учун ҳам тажриба бор. Уни барча мамлекетлар ўз амалиётида қўллаш мумкин. Ўзбекистонда бугун 3 ана шундай марказлар фаолият олиб бормоқда. Ишонаманки, мамлекатингиз бу билан тўхтаб қолмайди. Уларнинг сони янада ортади. Bu markazlarni joriy qilgan barcha tashkilotchilar, shifokor va o'qituvchilar ayni masalada bor kuch g'ayrati bilan ish olib borayotganidan, bolalarga ko'rsatilayotgan mehr va muhabbatdan xursandman. Biz O'zbekistondagi bolalar bog'chalariga, tug'ruxonalarga va perinatal markazlarga tashrif buyurdik. Bu maskanlardagi imkoniyatlar va sharoitlarni shaxsan kuzatish orqali yutuqlaringizning amaliy misollari bilan tanishdik. Kuzatishlarimizdan ayta olamanki, erta tug'ilgan chaqaloqlar xalqaro standartlar asosida yaxshi parvarishlanmoqda. Bu masalalar dunyo uchun og'riqli masala, men uchun bu juda muhim edi. O'zbekistonning erishgan natijalari va yurtingiz bolalari, ota-onalari uchun ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman.
Xalqaro konferensiyaning bugungi kuni ham qizg'in muhokamalarga boy tarzda o'tdi. Eng muhim mavzulardan biri bola psixologiyasi bo'yicha shu paytgacha o'tkazilgan 600 dan ziyod tadqiqotlar natijalari bilan o'rtoqlashildi. 28 tildagi izlanishlar samaralari barchaning diqqat markazida bo'ldi. Yana bir jiddiy muammo bu 2022 yil hisobi bo'yicha hozirda internetda 2 million xildan ziyod o'yinlar bor. O'rganishlar shuni ko'rsatadiki, ekranga ko'p qarash bolani ruhiyatini buzib, miyasini rivojlantirishga salbiy ta'sir qiladi. Biz bolalarni oldida bugun mas'uliyatni his etmasak, ertaga juda ko'p narsalardan kech qolamiz deya e'tirof etishdi ekspertlar. Bunga yechim nima degan savolga bolalarni tabiat bag'riga qaytarish, ko'p harakatda bo'ladigan kun tartibini ta'minlash zarurligi aytilib, raqamli texnologiyalardan foydalanishda qonunchilikni yanada takomillashtirish lozimligi aniq misollar bilan tahlil qilindi. Fikrlar xilma-xil, lekin maqsadlarimiz bir, ya'ni sog'lom avlodni tarbiyalashdir. Kichik yoshdagi bolalar tarbiyasi va ta'limi bo'yicha 2-chi Butunjahon konferensiyasining eng muhim voqeasi bu xalqaro forum yakunlari bo'yicha Toshkent deklaratsiyasining qabul qilinishi bo'ldi. Mazkur deklaratsiya 2030 yilgacha bo'lgan davrda maktabgacha ta'limning xalqaro kun tartibini belgilashga qaratilgan. Ushbu hujjat Birlashgan Millatlar Tashkilotining 6 ta rasmiy tiliga tarjima qilinadi va UNESCO ga a'zo davlatlarga tarqatiladi.